Şavkat Baratov, Almazar Küçük Sanat Zonası'nın direktörünün orun basarım. Biz hükümet kararlarından gelip çıkıp, elektrik enerjiyanı kemaytırış istimalini maksadı da iki yönelişte iş alıp arayalım biz. Birinci yöneliş bu, kuyaş panellerini ornatış. İkinci yöneliş bu, korxonalarını ikincisi menge okuzup keçki davrda işletiş. Kılınyatken işler neticesinde, hazırki günde Almazar Küçük Sanat Zonası hududu da 65 kilovat saat iqtisod qiladigan quyosh panellari o'rnatilgan ve 10 dan ortiq korxona ikinci smenada ishlashga o'tkazilgan. Natijada biz her ayda 70-75 ming kilovat saat elektr energiyani kunduz kuni tejab xalqqa yetkazib berishga yordam berib, kechki smenada ve quyosh panelidan foydalanish natijasida shu narsalarga erishib bormoqda biz. Olmazor tumani kichik sanoat zonasida joylashgan termoplyonka kaps MCG ishlab chiqarish korxonamizda 2018 yil 12 yanvar 22 sonli Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan qish mavsumi yaqinlashgani sababli kunduzgi ishlab chiqarish faoliyatimizni rejimimizni kechqurungi rejimda o'tkazganmiz. Shunda kunduzgi 4000 kilovat ishlatadigan elektr energiyamizni kechqurungi rejimda 4000 kilovat elektr energiya ishlatyapmiz. Bu bilan aholiga elektr energiyani uzluksiz yetkazib berish uchun o'z hissamizni qo'shyapmiz. Ishlab chiqarishimizda metaldan qishloq xo'jaligi uchun va avtomashinalar uchun detallar quyiladigan korxona. Korxonamizda elektr energiyani bir oyda 10000 kilovatga yaqin ishlatamiz. Shundan kelib chiqqan holda qishki mavsumga kirib kelayotganimiz uchun elektr energiyani tejash uchun biz kechqurungi ish kuniga o'tdik. Mana bizning korxonamizda elektr energiya ko'p ishlatganimiz sababli biz hozir shunda o'zimiz korxonamizda qarorga keldikki, tumanimizda elektr energiyani tejash va aholimizga ham elektr energiyani yaxshi yetkazib berish, ularda svetli o'chmasligini ta'minlash uchun ishimizni kechqurungi rejimga o'tkazdik.